Assalomu alaykum, hamyurtimiz. Mana bugun Jahongir akaning xonadoni Bulung'ur tumani Olmazor mahallasidagi yana bir obyektimiz bitdi. Bu obyektimizga ko'rib bir baho berasizlar. Babalar. Mal gursin. Tekimiz yaxshi edib-ku. Eski. Bobojon. Yo'q, Mahmudlar akam, qayerda edi? Musofirdagi yurgan akalar, yangalar xuddi mana shundagi fasad, tashqi fasadlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar.